aslida alloh subhana va taolo bandalardan to'silmagan bandalar shahvat va gunohlar sababli alloh taolodan to'silib qoladi parda tushadi deydi ya'niki bu dunyoning lazzatlari bu dunyoning orzu havaslari insonni mashg'ul qilib qo'yadida qalbning nuri so'nib ketadi ya'ni qalbni ko'zi bor insonni qalbida ko'zi bor shu qalbining nuri so'nib ketadi ya'ni yopilib ketadi qalb qalbning ko'zi ko'r bo'lib ketadi faqat faqat dunyo deydi insonlar faqat yaxshi yashasam deydi yaxshi moshina minsam deydi yaxshi imoratlar qilsam deydi alloh taoloning qudrati ma'rifati haqida u zotni yaxshi tanishlik to'g'risida fikr yuritilmay natijada ollohdan to'silib qoladi ya'ni o'zlarini o'zlari to'sib qo'yadi alloh taoloa bu qiyomatdagi bandaning eng achinarli holatlaridan bittasi bo'ladi endi shuning uchun biz bir narsani yaxshi bilishligimiz kerakki inson robbil alamingdan ham so'rash kerak o'zingni muhabbatingga oshno qilgin deb so'rash kerak alloh taoloni muhabbati qalbga joylashsa albatta boshqa muhabbat sig'maydi va inson hattoki bu dunyodan o'taydigan vaqtida bu dunyodan o'tish u uchun ancha yengil balki qutulish bo'ladi chunki bu dunyoda u alloh taolodan to'silib turgan edi ma'lum miqdorda endi dunyodan o'tar ekan robbil alaminni huzuriga borar ekan u uh, yanada mahbubga ya'ni o'zi yaxshi ko'rgan buyuk zotga erishishlikka qadam tashlagan bo'ladi o'shaning uchun uh, ahli muhabbatlar maqomi juda yam baland bo'ladi ya'ni shu o'rinda bitta narsani eslab o'tishligimiz joiz bo'ladi oldingi suhbatlarimizda bir narsani aytganmiz inson lazzatli narsani yaxshi ko'radi misol uchun taomlarni ichimliklarni lazzatlisini yaxshi ko'radi haqiqatdan insonga yoqadi u tanasiga bir rohat bag'ishlaydi lazzat bag'ishlaydi undan ko'ra shirinroq narsa bor u ham bo'lsa mansab inson mansabni yaxshi ko'radi lekin bularni hammasi insonni tanasiga lazzat bag'ishlaydi alloh taoloni muhabbati alloh taoloni qudratini mushohada qilish alloh taoloni tanish insonning qalbiga lazzat bag'ishlaydi o'shaning uchun ibrohim ibn adham balxni podshohi bo'lgan shundoq bir kechada taxtni tashlab alloh taoloni muhabbatiga va alloh taoloning ma'rifatiga kirib ketgan zot bo'lgan tahoratga chiqqan paytida tomni ustida bir odamni ko'radi ey nima qilib yuribsan desa tuyamni qidiryapman deydi ibrohim ibn adham aytadiki aqling bormi seni tomni ustida tuya nima qiladi siz taxtni ustida ollohni qidiryapsizku men tom ustida tuyamni qidirsam nima bo'pibdi deydi shunda bu insonni qalbini alloh taolo ochadi bir hikmat sabab bo'ladi va vazirini chaqirib tojini kiygizib taxtga o'tqizib barx shahridan chiqib ketadi va borib ilm o'qiydi alloh taoloni yaxshi ko'radigan bandaga aylanadi nihoyatda yuqori daraja topgan inson ko'p joylarda bu zotni hikmati keladi nima uchun desa u insonni qalbiga alloh taoloning ma'rifati kirdi alloh taoloni azamatini qalbi bilan his qilgandan keyin bu dunyo hech narsaga arzimas ekanligini qalbida his qilgandan keyin bu inson mana shu yo'lni ma'rifat yo'lini tanladi alloh va taolo hammamizda ham o'zini ma'rifatini qalbimizga joylasin qalbimizni kirlarini ketkazib qalbimizni ko'zini ochsin qalbimizda o'zidan boshqani muhabbatini qoldirmasin o'zini yaxshi ko'radigan va o'zi yaxshi ko'radiganlardan bo'lishlikni alloh hammamizga nasib etsin asl maqsad shu o'zi ho'p inshaalloh taolo keyingi suhbatlarimizda yana davom ettiramiz alloh taologa shavq qilish ya'niki zavqu shavq bo'lishligi haqida صحبة قلAMES وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.